Assalomu alaykum, hurmatli подписчикlar. Mana arzondan haydaga qimmat mashina topib qo'ydim. Gentra 2023, bir tomchi kraskasi yo'q. Changlari bilan turibdi, zavod changlari bilan. Zavodskiy balonlari, avtomat korobka, Style Plus, Plus. 2023, bir tomchi kraskasi yo'q, top toza, 1600 пробег. 190 million deyotgan ekanlar. Boshqa sim karta olish Zavod kerak. turibdi. Mashina yotgan ekan, haqiqatdan ham. Bunaqa changda yuradigan mashina qo'y bo'lmasa kerak. Nomerlari 93lik 906 46 46 ekan. 190 million. O'zlari telefonlashib savdo qilaverasizlar. Rahmat hammaga, salomat bo'lasizlar.